Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mana ko'rib turganingizdek, biz Vladivostok xalqaro aeroportidamiz. Bugun 9-fevral sanasi, havo harorati -16 daraja, shunaqa sovuq havoda, lekin issiqqina ajoyib mehrimiz bilan xonanda Jasur Muhammedov hamda ular boshchiligidagi ijodkorlarni biz kutib olish arafasidamiz. Konsert dasturimizni bosh tashkilotchilaridan biri Mirjalol Hikmatov, qolaversa migratsiya tashkiloti ham Vladivostokdagi yurtdoshlarimiz uchun o'zbekona go'zal ajoyib konsert dasturini taqdim etishda o'zlarini yaqindan xizmatlarini ayashmayapti. Vladivostokdagi hamyurtlarimizga chinakamga xursandchilik ulashish uchun tashrif buyurgan Jasur Muhammedov. Xush kelibsizlar. Qanaqa taassurotlar? Juda ham zo'r taassurotlar, xudo xolasa. Ertaga soat 7:00 dan nasib bo'lsa sizlar bilan diydorlashamiz, xudo xolasa. Xo'p, muhtaram tomoshabinlar, muhtaram Vladivostokdagi hamyurtlar, ko'rib turganingizdek, xonanda Jasur Muhammedov hamda ular boshchiligidagi ijodkorlar Vladivostok shahriga kelib qo'nishdi. Assalomu alaykum barcha vatandoshlar. Xudo xolasa ertaga 10-fevral soat 19:00 da barchangizni Kristal restoranida kutib qolamiz. 10-fevral sanasida soat 19:00 da Vladivostok vaqti bilan barchangizni Kristal restoranida kutamiz. Ajoyib jonli ijrodagi go'zal qo'shiqlar. Qolaversa o'zlarini cholg'u asboblar bilan tashrif buyurgan xonanda Jasur Muhammedov aynan Vladivostokdagi hamyurtlarimiz uchun esda qolarli, bir umrga esda qolarli go'zal konsert dasturini taqdim etish arafasida. Konsertda barchangizni kutamiz. 10-fevral soat 19:00 Vladivostok shahri Kristal bazimgohida ko'rishamiz.